alaykum, assalomu alaykum. Hurmatli yurtdoshlar, bizni kuzatishda davom etayotgan muxlislar, yaxshimisizlar, omonmisizlar? Bugun sizlarga do'stlar mavzuday mana bunday shlaka bloglarni, shlaka blog biznes haqida sizlarga tushuntirib ko'rsatib o'tamiz. Albatta videomizlar yoqsa like va podpiska bilan qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddamiz. Bo'lmasam qani videoni boshladik do'stlar. Dostlar, mana akalarimizni shijoradan sizlarga ko'rsatishni boshladik. Bo'lmasam mana shu mikserimizga 50 ta shlaka blok chiqadi, 45 ta 50 ta. Agar shlaka blokni tumbasi quyilsa, bir 25 ta chiqadi dedingiz. 25 ta 30 ta. 25 ta 30 tadan shlaka blokni tumbasi chiqar ekan, 50 ta g'ishini o'zi chiqar ekan shlaka bloklaringiz. Do'stlar, mana hozir sizlarga nomi nima edi aka buni? Atsep. Atsep bilan u yerda shog'aldim, shebin ikkalasini aralashtirilgan holda tayyorlanar ekan. Endi mana akam, nima endi bu sementimiz qancha bo'ladi aka? 25 kilo sement tortiladi. 25 kilo sement tortilar ekan mana do'stlar. Bu 25 kilo sementimiz tayyor aka. Buni nimaga qo'shib yuboramiz? Shu 25 kilo sement shunda qanchaga solinyapti? 25 ta tumbaga. 25 ta tumbaga 25 kilo semen solinyapti. Demak, har bitta tumbaga shunda 1 kilodan to'g'ri keladi, aka. Qo'shib oldik, endi shebindan bo'lsa 8 farqli shebin qo'shamiz. Mana bu yerdan shebin olib do'stlar 8 farqli shebin qo'shilsa bo'ladi tumbaga. G'ishiga qancha qo'shiladi aka buni? G'ishiga qancha qo'shiladi? G'ishqa ham, shebing nimasiga ham, tumbasiga ham bir xil qo'shilaveradi. Do'stlar, shu shlaka blok bilan shug'ullanamiz degan aka-ukalarimizga mana demak bir qator tushuntirib o'tayapmiz. 25 ta tumbaga mana 25 kilo sement solishdi, 8 paqir shebin. Bu bilan rastvor shu jarayonda tayyorlanar ekan do'stlar. Mana buyoqda hozir tumbalarimiz chiqyapti. O'zlaringiz tumbani ko'rasizlar. Mana paddon bilan bitar ekan ko'pincha. Bu yerda qolipi, bu yerdagi g'ishni ham qolipi bor-a shepiyaqda. G'ishni qolipi bor-a yerda. Nechtali g'ishlar qolipi bor ya? 3tali, nechtali? 3tali bilan 2tali qoliplar bor ekan bu yerda g'isht qoliplari. Mana bu yerda tumbalar bor. Do'stlar. Mana mana ko'rib turganlaringiz, mana qoliplar ham tayyor. Aytgancha do'stlar, yana bir narsani aytish esdan chiqib yozibdi. Suvni ham me'yorida qo'shmasa yollib ketadi, shep. Yollaydi. Mashinga qancha suv qo'shish kerak? Mana shu rastvorimizga bir paqir suv. Thank you.
aka shu shunga 10 litr suv qo'yish kerak ekan-a? 15 litr. 15 litr? 20 litr. Ya 20 litrga ketaveradi. Agar ko'proq qo'shib olsa nima bo'ladi? Ha. Suv ko'p bo'lib ketsa yorilib qolaveradi. Bu yerda zakazchilar keldi, chamamda aka. Ha, zakazda ya. 15 litrdan 20 litrgacha do'stlar suv quyish mumkin ekan. Agar oshiq suv quyilsa, bu tumbamiz yorilib ketishi mumkin ekan. Shuning uchun suvni ham me'yorida quyish kerak ekan do'stlar. Mana bu yerdan gaz to'g'ri tushirib olib, bu tarafga qo'yadi. Tayyor tumbamiz. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Yo'q, menmas aka. Yerda sheplar yer ekan. Ha, Ulug'bek. Mana do'stlar, hozir quyilayotgan tumba ko'rib turibsizlar, o'ta kaychisini chiroyli tumba bo'lib chiqyapti. Qo'shlarga buni obarib qo'yayotgan joyiga de ko'rsatamiz do'stlar. Mana bu tarafda abitkadek qizil tumba quyishgan. Hozir poqini quyishyapti. Aka buni asha quyilgandan keyin salafanga o'rab qo'ymasa qatimaydi deyishadi. Bu rosa bu aka buga. Salafanga o'rab qo'ysa yaxshi qatadi. Salafanga o'rab qo'ysa asha dimlanib, ha? Tellaganda yaxshi qatadi. Tellaganda yaxshi qatadi. Endi nima sababdan undaqa? Buni haligi salafani tursa quyoshda buni mo'r to'p qoladi. Ha, sal. Salafan bilan tursa salafanda suv oqib qattiqroq bo'ladi. Ha, salafan bilan tursa salafan suv oqib qattiqroq qatiydi. Mana do'stlar, o'sha sizlarga ko'rsatib o'tilgan 4000 ta shlaka blokka joylashgan joyimiz, mana o'sha 4000 ta qo'yilgan shlaka blok, bu yerda ustalarimiz shlaka blok qo'yish bilan ovora do'stlar. Albatta sizlarga videomiz yoqdi degan umiddaman do'stlar. O'z fikr va mulohazalaringizni kommentariyada qoldirib, albatta podelisa bilan like bilan qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Sizlar bilan men Oybek Xo'jayev kanali bo'ldi do'stlar. Keyingi videolarimizgacha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar do'stlar.